Assalomu alaykum hammaga. Mana Andijon qush bozorida odam juda ko'p. Mana qush bozor, bu yoqda mana katta bozorda odam ko'p. Kelar boshladik mana qushlarimizni. Aka, nechta pul ekan? Video. Qaysi biri? Jupini aytasizmi, donasigami? Maladoy aka. Ha, maladolar nech puldan? 50 mingdan beraman. 50 mingdan. Bularchi? Bu aka 250 ming. 250 ming. Bo'lishimi? Yo'q, Kami bor, ha? Bo'ldi, rahmat aka. Ko'p olib chiqsangiz nomeringizni qo'yib ketaman. Yo'q, ko'payib chiqmaysiz. Aka, siznikini ham ko'kday bo'ladi. Nech pul aka? O'ziga qarab. Aytib ketaylik, donasigami, misol. Mana bu bir chekadan boshlaylik. Nech chekadagi 180 ming. Bu ham 180. Bu ham 180 ming. Sarilar 80. 80. 80 mingdan. Ha, 80 mingdan. 80 ming so'mdan. Bo'lishim aka, ozgina kami bor. Ozgina kami bor. Kami qancha aka? Aytib ketavering. Beradiganingizni 70 ga beramiz. 70 larga berasiz. Pastdagilarni-chi aka, oqladi. Oqlar bir jup 160 mingga beramiz. 160 mingga beriladi juda. Ko'pab chiqasimi, nomeringizni qo'yib ketaman. Yo'q. Ha, bo'ldi aka. Aka, rahmat. Naringizni aka. Aka, o'tib olaylik. Qormay aka. Nech pul ekan bular? 200 deyapman, kami bor. Donasimi? Yo'q, hammasi. Hammasi 200 ming. 300 ming. Hammasiga 300 ming so'm deyilyapti mana. 7 ta ekan. Hamadina ko'payib ketdi. Bo'ldi. Rahmat. Nech pul ekan aka? 3 mingdan dona. Donasi 100 ming so'mdan. Bozor nech pul qilar? Bo'lish qancha buni? 80dan. 80 dan berasiz. Buni-chi? Bu ham sizdan qolgan nech pul? Ha, nardi o'zi. Nech pul o'zi bu? 60 ming so'mga berilaveradi. Tepadagi-chi? Buni 50 mingga beraman dedi egasi. 50 mingga beraman dedi egasi. Bunisi-chi? Bular 100 mingdan. 100 mingdan. Bo'lishimi bularda? Yo'q. Ozgina kami bor, ha? Xohlasanglar nomerlarni qo'yib ketaman, ko'pab chiqsanglar. Yo'q, men baqarma odamman. Ha, bo'ldi. Dehqon ekansiz. Bo'ldi, rahmat. Bunisi tog'a? Bu ham nech pul? Pullarni bilib ketaylik. Endi bularda 100 mingligi ham bor, 70 mingligi ham bor, 60 mingligi ham bor. 60 mingdan 100 minggacha ekanda. Tanlab olishga qarab pul aytiladi. Pullar tepachi. Tepadagilarchi, tog'a? Asha. Bu ham bir xil ekan. Ha, bo'ldi. Rahmat. Assalomu alaykum. Nech pul ekan? 100 ming so'mdan donasi. Kami ham bormi tog'a? Yo'q, bular nima? Blogermi? Bloger bular. Ha, YouTube'ga qo'yaman. Sardorman. Pullarni bilib ketamiz, tal odamlar ko'rib qiziqadi, pulini bilmoqchi bo'ladi ashimga. Kami bor ekan. Kami bor ekan. Buni-chi? 80 ming. 80 ming so'mdan. Bu ham kami bor, ha? Ha, bo'ldi, rahmat. Dehqon akalardan olib o'raylik mana bu chekadan. Aka nech pul ekan? 100 ming deyaptimi? Donasi 100 mingdan, yo jupi 100 ming, jupi 100 ming so'mdan ekan. Kami qancha endi? Kami qancha endi? Kelishora. Agar ishlamasa, adresimgacha beraman. Gnezotni oldingiz ozodga beraman. Aha. Bular ham sizdanmi? Bunaqadan ko'p sizda nomeringizni qo'yib ketaman. Qiziqqanlar ko'pda. Ko'pmas. Hali sotiladigan. Ha, bu. Sizgina ham bilib ketaylik. Nech pul ekan? 250 ming jupi. Bo'lishchi aka, bozor nech pul qilyapti? 180 dan qilyapti, bermayapsiz. Ha, bo'ldi. Rahmat aka. Ko'p bo'lsa nomeringizni qo'yib ketay. Ha, bo'ldi aka. Aka nech pul ekan? Jupi 250 ming. Kamichi aka? 200 mingga. O'zi bozor nech pul qilyapti aka? Jupiga 150 ming beryapti bozor. Bu necha aka? Ular 250 ming jupi aka. 250 ming so'm jupi ekan. Yakkanlar 200 ming so'm. Mana buni va yakkasi. Mana tepasida saralab. Ha, mana u yakkanar ekan. Ular spingerlar bular 250 ming. 250 ming jupi. Ularimiz bo'lishini qancha qilib berasiz aka? 200 mingga beraman aka.
Bo'lishini 200 mingga beriladigan juftlar. Aka ko'paytirsangiz nomeringizni qo'yib ketay. Onalish pulaga. 90li 761. 761 Bolani pulaga bolar. 33 ekan. Shu nomerga aloqaga chiqsanglar mana ko'p ekan bu akada. Aka rahmat. Aka necha pul aka? Nardi o'zini 150 ming. 250 ming. 70. Buni zot qanaqa buni chiroyli ekan? Bravo. Bo'lishi qancha endi? Bozor necha pul qilyapti? Bozornikini bilib qo'yaylik. 150 ming. 150 ming qilishyapti. Beradiganingiz necha pul? Kelishamiz. Kelishiladi. nimadan tushamiz? Aka ko'p bo'lsa nomeringizni qo'yib keting. Ha, bo'ldi, rahmat. Aka necha pul aka? Tog'a sizdanmi? Necha pul aka bular? 170 ta 2 oyamda. 170 ming so'mdan ikkovsi ham nar ekan mana. Bo'ladigani qancha tog'a? 150 dan berasiz. Tog'a bundan ko'p bo'lsa nomeringizni qo'yib ketaman. Blogerni atani YouTube'ga qo'yiladi. Hali unaqa blogerga yo'q. Ha, bo'laveradi. Aka sizdanmi? Necha pul ekan aka? Bizga foyda chiroyli emas. Chiroyli emas. Ha, bo'ldi. Ko'ryapsiz nimadan telefondan? Unaqa emas. Ha, bo'ldi. Jip 350 ga. Kamichi aka? Bozor necha pul qilyapti aka? Ha, bo'ldi. 270 dan 300 gacha. Ha, bo'laveradi. Aka sizdanmi? Bu ham sizdanmi? Aka, sizdanmi? Necha pul aka? Pullarni bilib ketaylik. 200 ming so'm. Kamichi? 170 ha? Jipini aytyapsiz? Kuchi, sizdan emasmi? Necha pul aka? 200 mingdan jipi. Hammasi 200 ming. Kelishtirib berasizmi? Bozor necha pul qildi? Ha, bo'ldi. Qilishyapti ekan. Berishingiz necha pul bo'lishi? Ko'p bo'lsa nomeringizni qo'yib ketaman-da. Hali qiziqqanlar va telefon qiladi. Siz ham sotib olasizlar. 250 mingga beriladi mana to'rttasi. Nomeringizni qo'yib ketaymi? Ayting. 170. Necha yil boshini ayting. 93 yil 100 42 70 ga aloqaga chiqsanglar, bunaqa kuchdan ko'p sizda ko'p ekan. Aloqaga chiqsanglar bemalol gaplashib olasizlar. Aka rahmat. Aka necha pul ekan? 220 mingdan. Donasi. Yo, o'xshaymi? 120 dan. 120 dan donasi. 120 ming so'mdan. Bo'lishchi aka? Bozor necha pul qildi? 130 berdim aka. Bittasiga yo bir jupiga berdimi? Ikkala jupga 130 ming berdi aka. Modaga 60 ming. Ikkala juftga 130 ming berilibdi. Berishmabdi. Bozor shunaqa beryapti. Bunga 60 ming beriladi sariqqa. Ha, bo'ldi. Aka ko'payib chiqasizmi? Ha, bo'ldi. Nomeringizni qo'yib ketasizmi? Necha pul bular? 90 ming kam. 90 ming. Donasimi? Jupi. Jup 90 ming so'm. Kamichi? Hammaga beramiz kelishtirib. Bozor necha pul qildi? Bozor 70 ming. 70 ming so'm jupiga beribdi bozor. Ko'pmi bunaqadan? Yo'q, ozroq. Ha, bo'ldi. Nomeringizni qo'yib ketasizda shunga. Rahmat. Akalar faqat dehqonni o'zidan qilyapti videoni. Aka necha pul ekan? 30 mingdan. 30 ming so'mdan. Kamichi aka? Abi 25 mingdan beraman. 25 mingdan berilar ekan. Ko'p aka bunaqadan nomeringizni qo'yib ketaman. Yo'q, ko'p. Qiziqqan odam ko'pda aka shunga. Rahmat. Bular qanchadan ekan aka? Jip 150 ming. Bunisi aka? 50 mingga beraman. Ikkosini 50 mingga. Bozor necha pul qildi aka? Bunga 130 berilibdi. Bunga hali berilgan yo'q, a? Ha, bu. Qo'shilsa beradi. Aka ko'payib chiqasizmi? Yo'q, birardim chiqaman. Ha, bo'ldi. Nomeringizni qo'yib ketaman deyapman. Ukaxon. Nima ekan bu? Bitta videoga olib. Nomi nima? Kaklik. Necha pul ekan bu? Necha pulga oldinglar? 150 mingga olinibdi. Bu narmi, bodasimi? Nar, ha? Ha, bo'ldi. Rahmat. Olmay aka. Assalomu alaykum. Necha pul ekan aka bular? 300 ming. Jupami yo donasimi? Donasi 300 ming. Bozor necha pul qilyapti aka YouTube'ga endi video uchun?
150 mingdan qilyapti. Aka bu ham sizdan a? Bu necha puldan aka? Hammasi o'tdimi? Ha, to'g'ri. Rahmat aka. Aka necha pul aka? 100 mingdan. 100 ming so'mdan donasi. Bu narmi modami bular? Bitta modasi bor. Bitta modasi, ikkita nari bor. Bo'lishi necha pul endi bular? Bozor necha pul qilib tog'a? Hozir 100 ming bolasini sotdi. Bolasini necha pulga sotdingiz? 100 ming modasini sotdi. Modasini 100 ming so'mga sotilyapti. Ha, bo'ldi. Rahmat. Necha pul ekan buni? 40 ming so'mdan donasi. Kamichi? Kami yo'q-a? Bo'lishi 40 mingdan. Bozor necha pul qildi o'zi? 35 mingdan chiqdi mana yoshlar. Nechta moda, nechta nari bor buni ichida? Ikkita nar, bitta moda. Ikkita nar, ikkita moda. Qaysi biri moda endi buni? Mana bu oq moda. Oq moda ekan. Bo'ldi. Rahmat a? Chipka videomi? Ha. Nechi pul ekan aka? Sherzodbek 60 yosh kichka. Nechi pul ekan aka? 60 ming. 60 ming so'mdan. Bunisi 60 ming so'mdan. Kamichi? Bo'lishini aytib ketaylik, ko'p ekani va qo'yib ketaman. 50 ming so'mdan. Bo'lishi. Bunisi-chi? 50 ming. Buchuk 500 ming. jupi 500 ming. Bozor nechi pul qildi mashina? 100 ming ko'rdi. 300 ming ko'ribdi bozor. Bularchi? Bular yana Bulardanmi? Bular bozor nechi pul ko'rdi aka? O'zi 30 mingdan ko'rdi. 30 mingdan ko'rgan ekan bular. Berilmadi. Rahmat. Ko'p artsangiz nomeringizni qo'yib ketay. Ya men ekaman bora bo'ladi. Ha, bo'ldi. Olmay aka. Nechi pul ekan bular? Pastdan boshlayveraylik birinchi. 35 ming so'm. 35 ming. Bo'lishini aytaveramizmi? Bo'lishini aytdi. Bo'lish 35 ming so'mdan ekan. Maladoy. Maladoylar ekan. Bularimiz-chi? 150 mingdan bo'ldi. 150 mingdan bo'lish ekan. Tanlab olishinglar. Sodalashamiz bo'lishimi? Kattalari bo'lishi 150 ming so'mdan mana. O yosh jupini. Buni narmoda aralashma ichida? Ha, bo'ldi. Bularni-chi aka? Qayyarini 325 mingga beradi. Qayyarini 325 mingga. Maladoylarni 300 mingga beradi. Donasini aytyapti. Jupini beryapti. Jupini. Jupini berilyapti. Bular-chi aka? Bular jupi bo'lishi 700 mingga 600 mingga beradi. Jupi? 700 mingda 600 mingga berilar ekan. Bo'lishi. Bularimiz-chi? Bular 500 ga beradi. 500 ga. Bu ham jupi. Bu-chi? Bu bolasi 300 ga beradi. Bolasini 300 ga berilaveradi ekan. Donasi buni, ha? Jupi. 300 mingga berilaveradi. Aka, nomeringizni aytib ketasizmi? Rahmat aka. Bo'ldi aka, bo'laveradi. Kelar shunaqa gaplar. Aka, nechi pul ekan? Bu uka Filippinlar bular. Filippinlar. Nechi pul bular? Bular 20 ming so'm. Ha, endi ko'p odamga qiziqdi mana shu ham hali xushbaqani 20 ming so'mdan. O'ynab ana qilib yuradi. Ha, 20 ming so'mdan ekan bular. Bularimiz-chi aka? Bular uka 160 ming, mollar 60 ming so'mdan kami bor. Bular 60 ming, 160 ming. Donasi kami bor ekan. Aka, rahmat. Ko'p aytsangiz nomeringizni qo'yib ketay. Rahmat aka, xo'p. Yalnız bir soatcha mashina varsa. Jon, yaxshimi sizingiz? Aka, salom alaykum. Yaxshimisiz aka? Bir chekkadan aytib ketaveramizmi aka? Bu donlarchi bu? Nimaga aka? Nimaganligini aytib ketaylik. Bolasi link yo'q bo'lmaydi. Tuxumini tezroq qo'yadi. Yaxshi baquvvat bo'lib ketdi. Yaxshi baquvvat katta bo'lishi uchun ekan bu. Yemlarimiz. Bular aka pulini ham aytib ketaylik. Bunisi 15 ming so'm, 12 ming, 10 ming. Bunisi 15 ming, 12 ming, 10 ming so'mdan ekan bularimiz. Aka, endi bundan boshlayveramiz. Polski nar. Yaponiskiy nar 100 ming so'm. 100 ming so'm. Kami bor. Kami bor. Aka, bo'lishini aytaveraylik. 80 mingga beriladi ekan. Bularimiz-chi aka? Onalar 50 mingdan. Juvonalar 50 ming so'mdan ekan. Bunimiz-chi? Radujni 400 ming. Radujni 400 ming so'm. Kami bormi? Yo'q. Bo'lishini aytyapsa? Bu-chi aka? 200 ming so'm. 200 ming so'm jupi. Jup tayyor ishlagan. Pastdagilarimiz-chi aka? Ular 100 mingdan. 100 ming so'mdan donasi tanlab olishi. Narmoda aralashmi? Aralash. Aralash. Bu-chi aka? Bular dushkalar juvonasi 60 mingdan. Juvonasi 60 ming so'mdan, Kattasi 120 ming. kattasi 120 ming. 150 mingdan.
aka bu mashina ham olib beraylik. Halilarni 400 mingga beramiz. 400 mingga juta beriladi. Xasta ham bormi aka? Ha, bu kichkinani olib beraylik, uni ham bitta. Bu yog'ochlar tushadi. Bu nechi pul? 100 mingga beramiz. 100 mingga beriladi. Aka endi nomerni ayting. 91lik 602 602 76 72. 76 72. Ne'matullo akaga ismingiz? Ne'matullo akaga aloqaga chiqsanglar, qo'ni qushi bilan shug'ullanadi. Har bozor chiqadi. Ikkala mana yemlari ham bor, bemalol aloqaga chiqib ko'rasiz. Aka rahmat. Sog' bo'ling. Xo'p. Assalomu alaykum. Nech pul aka tog'a? Xudo 150 ming. 150 ming. Kami bormi? Hajinda tushib beramiz. Jinda kami bor. Bunisi 200 ga sotildi bu. 200 mingga sotilibdi. Narmoda tayyor. Buni zot qanaqa edi? Mirolishga deganimiz, Zangion. Berishga. Bo'ldi. Sotilgan 200 mingga. Bularimiz-chi? Nech puldan nech pulgacha? Bular donasi 50 ligi bor, donasi 100 ligi bor. Dona 50 mingdan 100 minggacha ekan. Tanlab olishiga qarab pul aytilaveradi ekan. Mobaxonlarda qancha Tog'a berasiz? ko'payib chiqasimi, nomeringizni qo'yib ketaman. Yo'q, qo'yarman. Ha, bo'ldi. Rahmat, xo'p. Akalar shunaqa gaplar mana. Videoda xato kamchiliklar bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Kelar mana. Qo'lni aylanib chiqdim, xudo xolasa. Yaxshi video bo'ldi degan umiddamiz. Akalar sotiladigan tovuqmi, qushmi, hayvonmi bo'lsa, pastga nomerlar qo'yib qo'ying, Telegramga, ana aksiya Telegramdan yozsanglar, YouTube kanaliga qo'yib beramiz tekinga, akalar. Shunaqa gaplar. Hammaga rahmat.